رسم قوانه قطلوخ کنگه تویانه بگون شادیانه تغل گن کن مباره دل یه رسم قوانه قطلوخ کنگه تویانه بگون شادیانه تغل گن کن مباره مبارک مبارک تغل گن کن مبارک دوره آلت اوینن تولد کن مبارک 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 تغل گن کن مبارک Assalomu alaykum, hurmatlilar. Biz Xishrav posyolkasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Ozodbekni 22 yoshlar bilan tabriklaymiz. Qolaversa, barcha sovg'alar Ozodbek akamni ayajonlari Gulnoz opam nomlaridan va Gulnoz opam nabiralari Afruza oyga, Muhammad aliga, qolaversa akajonlari Kamoliddin akamga, Javlonbek jiyanlariga, qolaversa kiyovlari Fazliddin akamga ajoyib sovg'alar bor. Barcha sovg'alar Gulnoz opam, qolaversa Gulandon opam, Fazliddin akam nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadri baland xonadonlar barchangizga xayrli kun, barchangizni mana shu joyda bo'lgan Fayzli xonadonda, Fayzli dargohda ko'rib turganimizdan, xonadoningizda mehmon bo'lganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bundamiz albatta men hurmat va ehtiromla davramizga bugun kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Ozodbek akamni davra markazga chorlab qoladim. Shu yerda bo'lsinlar albatta. Guldiroz Xansagar bilan birgalikda marhamat. Assalomu alaykum, Ozodbek aka, tavallud tayyorlar, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. 22 yoshlardan qarshi olibsiz. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga olislardan mehribon ayajoningiz Gulnoz opam nomlaridan, qolaversa shu yerdan opajoningiz Gulandon opamdan, tochangiz Fazliddin akam nomlaridan bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmiz. Birinchi galda aynan siz uchun ancha bo'ldiki Gulnoz opam ayajoningiz rosa tayyorgarlik ko'rdilarki, yaqinda bizlarni ko'zimizni oq qorasi bo'lgan biz hali hanuzgacha shularni baxti uchun ishlab yurgan bizlarni farzandimizni tavallud ayollari tug'ilgan kunlari birinchi galdaki 22 yoshlardan qarshimizda ajoyib bo'lgan 22 sonlardan olib bo'lganda aynan siz uchun ajoyib bo'lgan 22 sonlari Guldiroz Xansagar bilan birgalikda albatta hammasi
emas, aynan siz uchun qolaversa Feruza opalar uchun ajoyib bo'lgan esdalik soat patrullar, albatta Gulduros qazaklar bilan birgalikda. Ajoyib bo'lgan esdalik patrullar ham soatlar aynan sizlar uchun bugungi barcha sovg'alar ozodlik faqatgina sizni ko'nglingizni shod etish uchun. Nimagaki tug'ilgan kunlar, bayramlar, bayram-bayramlar o'tishi uchun aynan siz uchun harakat qildi opajoningizu ayajonlaringizdan birdan aynan siz uchun yana bir ajoyib qo'l soatlari albatta Gulduros qazaklardan qabul qilib olasiz. Albatta hali bu hammasi emas. Aynan siz uchun yana bir ajoyib sovg'a borki, buni Gulnazor opamlar maxsus siz uchun yubordilarki, mana o'g'limni dargohlarga tashrif bersangiz, mana qalbimda o'g'limga ikki qator aytadigan dil izhorlari bor, qalb nomalari bor, albatta shuni o'qib bering deb iltimos qilganman. Agar mayl etsangiz, Ozodbekka va sizga shuni o'qib beradim, olislardan ayajoningiz nomlaridan qabul qilib olasiz albatta. Musofirlik kimlarga havas? Azobini ko'rmagan bilmas. Yuzim kunlar yuragim kulmas. Menga oson desa bo'lar. Ketar chog'da ezilib ketdim. Faqat dardim ichimga yutdim. Ostonadan uyga o'tdim. Aqlligim sabr qilib olar. Ishlar tongda oqshomga qadar. Dil ezilib tunlar ham o'tar. Yuragimda sog'inchlar yotar. Kunda yuz bor eslayman bolam. Tanı boşqa dərdik bilməydi. Nəftin məsə bir süt verməydi. Axır boş qab heç tik turməydi. Özün bədə düşüngən bolam. Taxtar ikən indi nə iloc. Təşvişlərdən ox aralar saç. Düşmənimdə açamad qulaç. Seni küçükəm kiləmdi bolam. Dərdik məsə şirin canıngə. Qulaq sağın dağa canıngə. Bir kül olamad. Albatta yoniga o'sha kunda kutib tur bolam deb mashina joyiga bo'lgan satrlar albatta olislardan ayajoningiz nomlaridan Gulduros qazaklar bilan birgalikda yana bir bor ajoyib bo'lgan bayramlar tavallud ayyomlar tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Qolaversa Gulnoz opamdan nabirachilarga Afruza oyiga ajoyib bo'lgan sovg'alarimiz bor. Qaysi bir Afruzoylar? Afruzoy. Afruzoyga ajoyib bo'lgan albatta shkafchalar, xatlonglar qolaversa ajoyib bo'lgan tikuv mashinachilar nimagaki kelajakda ajoyib bo'lgan tikuvchi bo'lishlari uchun bitta Gulduros qazaklar bilan birgalikda albatta. Qolaversa albatta Muhammad Aliga ajoyib bo'lgan shkaflarimiz, ajoyib bo'lgan xatlonglar va shu bilan bir qatorda ajoyib bo'lgan mashina avtomobillarimiz bor. Bu yechog'i ham avtomobillar albatta Gulduros qazaklaridan qabul qilib olamiz. Rahmat. Yaqining bor agar mumkin bo'lsa davramizga Gulnoz opamni akajonlari Kamoliddin akamni davra markaziga chorlab qoladi. Shu yerda bo'lsa bitta Gulduros qazaklar chiqib qolay Kamoliddin akamga ham. Ajoyib bo'lgan sovg'alarimiz bor albatta. Bu sovg'ani topshirishdan oldin men ozgina ta'rif bermoqchi edim. Nimagaki Gulnoz opamlar yetkizib qo'ying deb iltimos qilardi. Akajonim shu yerda bo'ladi. Kattadan katta birinchi galda rahmatlar yetkizib qo'ying dedi. Nimagaki o'zim olislardaman. Farzandlarimdan kun o'ra xabarlab turadilar. Bizlarni otamiz o'rnida otamiz. Biz uchun juda ko'p mehnatlar qilgan. Albatta mana akajonimga ajoyib bo'lgan sovg'alar bilan tashrif buyurdi deganda siz uchun ajoyib bo'lgan esdalik suvenirlari albatta Gulduros qazaklar bilan birgalikda. Qolaversa Gulnoz opamni jiyanlari Javlonbek shu yerdan kelgan. Javlonbek shu yerdaman. Javlonbek akamni davlat markaziga chorlab qolardim va aynan siz uchun ajoyib bo'lgan qo'l soatlar jo'natib o'tib oling. Aynan siz uchun ajoyib bo'lgan qo'l soatlar albatta opajoningiz nomlaridan qabul qilib olasiz. Qolaversa kuyovlari Fazliddin akamlar shu yerda bo'lsalar, Fazliddin akam shu yerdalarmi? Gulnoz opamning kuyovlari Fazliddin akamga ajoyib bo'lgan sovg'alarimiz bor. Nimagaki mana o'g'lim o'rnida o'g'lim qolaversa avgust oyida tug'ilgan kunlari 29 yoshlarda qarshi olganlarda ham men yonlarda bo'lmagandim. Aynan Fazliddin akam uchun ajoyib bo'lgan sovg'alarimiz bor edi. Barcha sovg'alar bugun faqatgina sizlarni kayfiyatingizni ko'nglingizni ko'tarish uchun. Nimagaki
باشونده خوشتنچلیگ اوچون اوزو مسافه گردنده اشتب یرفنده در کنی فضلده که یالا گتر بولین این اصلی چون اجای بوگن خون ساعتن البته آلستن در آن جانگیز یعنی خیلان اینگیز نام بردن گوندر از خاصه گردن خبول خون بولستن تولد تیوردن اجای بایدم نر خوشتنچلیگ در بوگانه بولستن بطه کلی من بلین چگرده کمال دنن که میکرفان نبود وزر آلستان دارم اکی جانم دارم فرزندانم دارم کیوبلرم دارم خوستن کردم دارم اون گل آلستا گه اون نزاف دارم دارم ولی وقتی سید یکی آغاز یاشت دارم دوسته با جان دست سید یاشت دارم بخوام ات اوزا جان ساعت بعد از اوزی نیمه بین اوزی بچه کوتا بین بلندون تیام اصلا دویم کلون شد فضلی شمایم جالون بیر تیام ساعت بعد هم نقطه نیست گذاشتم تو چین یادت میشه نه تو من سیتون آماده تون بگم آماده. روزه تو هم دارم. سلامت باش کجام؟ من که خدمت توی کارگر دارم. رحمت. رحمت یاد سرچ. آمبار السلام علیکم هم متون خشم دیتون لوری دتو جیسار. از جام بچم. اینم خشم که خشم پیری بد اولش جات بچم. آخودار مرشا. بیه کدام هم تو؟ از باشون راحت بگرم. هش با مخسون دگی یکیت شو بچم. محمد امینم هم کلون شود خودی خودت بریم با معنی با آداب شود ایلوی کم آیت مومم ایلویم سو سلامت باشن از او باشن راحت راحتشون دولت شود اون کسان تیز تیز بیان و پیش بچه کاشون با سرو بر شده یا گمور همه دیوشون کده گردم آیت مو جان رحمتی کلون شما بیان سو سلامت باشد گیجا باشد خدا پناهتون شما اصرا کند گذشتگی ارمه ها همه وقت شما خیل کند مش میجودیم نازم بینیم حرمت میکنیم خواهتون اصرا کنیم همه طول رحمت رحمت آب شد کوین گرفت رحمت دستگیر چرا بچه میل؟ اجازه بگو تو دوست داری شام نگیم که برای بس بچه تو بگن کل نخان صورت کی است؟ بچه من بگن زیاد شدی نگر از میاد داد. بس خدا خدا بس کل گوشی از ولش داد برگه چه؟ اوی دیگه بچه یاد شدی نگر این زمان گوش دادی گم بیتم با خویم میخوام لب لب بگیری ده خود لب خود لب خرس کنم از وقت ماست خب از بگیری ده چه فاصله رحمت بچه گرد بطه کلیم آید ازاد بیه که میکروفان سیزگه دیرسم اوز داره آلستنده بوله تورم فرزندم نه خوبصان کنم دلبندم نه کیفیت نه گوتنم نه برم گرد آلستگه میخربان ای جانیزگه شویر داگه اپا جانیز با چیزگی که آخوز یشتگ در بسه با جان دلشتر دیگه بخواد سلام علیکم بیتون آبا بی جان از برام به سور آواتی کلون ایلویم بختی اون سوخ سلامت گرده آیتی تیام وقتی اون سال سلامت کرد تاول شونم پراجنان دومی چی نتوشه نیاز دوم رسید به وقتی اون سال سلامت کرده شالون بک تیام در اجنه کتاب دیم بودین ساز بدار جد بکا چون رحمت یاشین در جل رحمت سال و سلامت بودی البته اینشونه چرایلی بایرم اون ادم لنده اگر مایل سنگیز خدش بول بسنگیز چرایلی خانم ابلن دوامی ترهنیم زیرا بایرم بایرم دیبوسیم بخواد جلک دوتو بولنده بچه ده دوگه مرکز گفتر گرنگ ده چار لفت بولنده I'm sorry, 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 I'm sorry,
سيد وياك ما وشريك وياك ما صديق سيد ما مشتبي وياك ما سيد وياك ما وشريك وياك ما صديق سيد ما Yeah.